Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Oila uchun serialining 22 va 23 seriyalarini taqdim etamiz. Undan avval like bosishni va obuna bo'lishni unutmang. Mehnatimizni qadrlaysiz degan umiddamiz. Demak, musobaqadan qaytgan Duruk uyda hech kim yo'qligini ko'rib hayron qoladi. Singlisi va oyisini chaqiradi, hech kim javob bermaydi. Telefoni o'chib qolgani uchun uni zaryadkaga qo'yadi. Telefon yoqilgach, singlisidan bir nechta qo'ng'iroq kelganini bilgach, unga qaytib qo'ng'iroq qiladi. Singlisi otasi bilan bo'lgan mudhish voqeani aytadi. Duruk shoshgancha shifoxonaga yo'l oladi. Ko'mir bilan zaharlangan Kadir o'ziga keladi, lekin singlisi va ukasi hali ham hushsiz. Kadir juda qo'rqadi, yig'laydi, o'zini qo'ygani joy topa olmaydi. Akif va Kenan jonlantirish bo'limida ikkovining ham xotini va bolalari ularni kutib turibdi. Lekin shifokor aniq bir javob ayta olmayapti. Bundan qiynalib ketgan Harika o'zini qo'yarga joy topolmaydi. Melissa esa uni chalg'itish uchun tashqariga olib chiqib ketdi. Bolalar ketishgach nebahat Suzanga. Suzan, barchasi sen deb bo'ldi. Agar sen bunday ishlar qilmaganingda men Kenanga qo'ng'iroq qilib xabarchasini aytgan bo'lmas edim dedi. Shunda Suzan, nima, sen Kenanga aytganmiding? Buni barini sen qildingmi? Seni deb bo'ldi, seni deb dedi. Nebahat esa, aslo meni ayblama, men aybdor emasman. Barchasining aybdori sensan dedi. Shu payt Duruk kelib qoladi, ularning suhbati bo'linadi. Nebahat o'g'lini quchoqlab rosa yig'laydi. Bolalar hali o'ziga kelishmagan, boshqalar esa juda xavotirda, juda qo'rquvda edilar. Amakilari qo'rqqanidan yuragini ushlab yerga o'tirib oladi. Shu payt shifokor keladi. Ular o'zlariga kelishdi dedi. Barchalar xursand bo'lib, ularning yoniga yugurib borishadi. Jonlantirish bo'limidan shifokor chiqadi. Akivbening oila a'zolari bormi dedi. Duruk, ha, men o'g'liman dedi. Shunda doktor, otangiz yaxshi, barcha xavf ortda qoldi. Xavotir olmasangiz ham bo'ladi dedi. Kenanchi deb so'rashadi. Afsuski biz qo'limizdan kelgan barcha ishni qildik. Kenan beni asrab qola olmadik dedi. Harika baqira ketadi. Dada, dadajon, dada deya yerga o'tirib qoladi. Uni barcha tinchlantirishga harakat qiladi, lekin Harika o'zini bosa olmaydi. Ko'mirdan zaharlanishgan bolalar yana ko'mir ishlatishga qo'rqib qolishadi va elektr pechi ishlatishni boshlashadi. Shunda kelinoylari kelib, svet ko'p yozayotganini, tok ketayotganini pesh qiladi. Kenan esa, kelinoyi qancha bo'lsa o'zim to'layman dedi. Kelinoy esa, raqamlar ko'payib ketsa to'la olmaysan deb o'ylayman dedi. Shu payt amakisi va kelinoy esa yana tortishib ketishadi. Shingul Nebahatning va'dalariga ishonib, yaqinda boyib ketasan degan so'zlarini eslab, uy uchun ancha-muncha texnikalarni kreditga sotib oladi. Bundan bolalar va eri juda hayron. Eri juda qattiq g'azablanadi. Harika kollejga keladi. Duruk uning xafaligini ko'rib, ko'nglini ko'tarmoqchi bo'ladi. U bilan suhbatlashadi va uning sumkasini ko'tarishga yordam bermoqchiligini aytadi. Lekin Harika Durukdan o'zini olib qochib ketib qoladi. Harikani tushkun kayfiyatda ko'rgan O'g'iljon va Asiya ham undan ko'ngil so'raydilar. Bo'lib o'tgan voqealardan so'ng Shingul Akifni yonida yurishga qo'rqadi va o'zini juda g'alata tutadi, qo'yarga joy topa olmaydi. Nebahat Akifni parvarishlay boshlaydi. Akif, nega turdingiz? Sizga ko'p yurish mumkin emas dedi. Shunda Akif, Nebahat juda mehribonsan, sening qadringa yetmadim dedi. Nebahat, ha, qadrimga yetmadingiz, yetganingizda esa juda kech edi dedi. Shunda Akif, "Ke Nebahat, meni kechir, o'tgan baxtli kunlarimizni yana davom ettiraylik" dedi. Nebahat, "Kechira olmayman" dedi. Akif esa uni bag'riga bosib, "Kechirasan, kechira olasan" dedi. Berk Melisini sinf xonasiga chaqiradi va Melisiga u yoqtirgan taqinchoqni sovg'a qiladi.
Lekin Melisa uni ololmasligini, uni yaxshi ko'rishi, lekin u xohlagandek yaxshi ko'ra olmasligini aytib chiqib ketadi. Bundan g'azablangan Berg taqinchoqni yerga uloqtirib yuboradi. Tanaffus vaqti. Kenan shoshib-pishib ishlayapti. Melisa ham oshxonada o'tirgan dugonalarning oldiga kelib o'tiradi. Uni ko'rib, Kenan yoniga keladi va Melisaga choy ichasizmi deb so'raydi. Melisa esa ichmayman dedi. Shu vaqt Sisi Kenanning qo'lidan ushlab oladi. Bugun kechqurun ko'rishamizmi dedi. Kenan, yo'q, bugun kechqurun meni vaqtim yo'q edi dedi. Suhbatlashib turishgach Sisi Kenanni yuzidan o'pib oladi. Buni kutmagan Melisa yuzini boshqa yoqqa burib oladi. Kenan esa uyalganidan ularni yonidan ketib qoladi. Hovrida o'tirishganda Shingul Nebahatga. Nebahat xonim, endi mol-mulk sizniki. Akifbeyni haydab yubormaysizmi dedi. Nebahat esa. Shingul senga nima? Er meniki. Xohlasam yashayman, xohlasam haydab yuboraman. Nega hamma ishga aralashaverasan dedi. Men sizga ishonib qarzga bir dunyo uyum uchun narsalar oldim Nebahat xonim dedi. Shu payt Akifbey kelib qoladi. Nebahat Akifni ko'rib o'rnidan turib ketadi. Nebahat va Akif suhbatlashishadi. Nebahat Akifga Men Shingulni ketqazib yubormoqchiman dedi. Nebahatning bu qaroriga Akif shunday javob beradi. Uni ketqiza olmaymiz. U barcha sirlarimizni biladi. O'ldirib ham yubora olmaymiz dedi. Unda nima qildingsan dedi Nebahat. Akif, unga pul ber, ko'nglini ko'tar, shunday qilib yo'lini top dedi. Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, shu bilan bugungi seriyalarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Yoqqan bo'lsa, like bosishni va obuna bo'lishni unutmang.